Assalomu alaykum aziz o'z kanali obunachilari, sizlarga yana mebellarni ko'rsatish uchun Farg'ona viloyati Boyat tumani Yangiqo'rg'on shaharchasiga yetib kelganmiz. Bu yoqda ratan stullar ham bor. Ularni ham narxlarini batafsil tanishtiramiz va bu yoqda ugoloylar bor va bu yoqda stullar bor. Qisqasi hamma penallar va detski mebellar haqida batafsil chiroyli tanishtiramiz. Ustakamiz. Assalomu alaykum, hurmatli qadrbala qadrdonlarim, hurmatli aziz o'z kanali obunachilari. Mana bugun sizlarga mebellarimizni optim birinchi qo'l narxini birma-bir kachitvasi bilan hamma narsasi bilan tanishtirib o'tamiz. Narxlari bilan qayga dostavka, qaygacha dostavka birma-bir xudo xolasa tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa. Boshidan tanishtiramiz. Birinchi bo'lib shu ugologlardan tanishtirsak, nima deysiz? Ugologimiz bo'laveradi Azbek aka. Ugologimiz 4,5 metrga 2,5 metrli. Bunisi kamzirchali ugolog. Ha. Ichi 100% pampersdan. Aha. 4 yil garantiya beramiz. Narxini o'ta qiziq. 4,5 million so'm. Mana shu turishi. 4,5 million so'm. 6 metrli uyga tushadimi? Bemalol tushadi. 5 metr, 6 metr, 4,5 metrli uyga tushadi. O'zi ham katta ekan. Xo'p, komplektida nima bor deganlarga? 4 ta tabretkasi. 4 ta tabretkasi. Ugologa. Stolimiz 650 ming so'm. Bu alohidami? Alohida 650 ming. Tushunarli. Xohlasangiz komplekt, xohlasangiz alohida sotib olish imkoniyati ham bor ekan. Endi bu yerda malushni turibdi. Xohlagan rangingizdan rangini o'zgartirib berilaveradi. Bu o'zingizning ideyangizga qarab o'zgartirib berilaveradi. Albatta, xudo xolasa. Bunimizchi? Bunimiz Chester ugologimiz. Bu narsasi 100% pampersli. Xonlarini ham keladigan bo'lsak, MDFdan. O'z oyoqlari ham 6 talik oyoq, pufiklari ham 4 ta pufigi bor. 60 ga 80 li pufigi bor ekan. Aha. Bu ham shu stulidan, xonadan tashqari narxi aytiladi. Xohlasa xona bilan aytamiz, xohlasa xonadan tashqari aytamiz. Bo'ldi. Xona bilan 6 million so'mga qilib beramiz, xudo xolasa. Tushunarli. Buni ichlarida qanaqa material ishlatilgan? Ichlari aka 100% sasnadan bo'lgan. Sasna? Ha, pampers furjinali. Teri ishlatilmagan. Yo'q, 1 santimetr ham teragi yo'q. Teri yo'q, faqat 100% sasnadan, turetskiy materialdan qilingan. Chidamli, ishonchli. Xudo xolasa narxlari ham qoyilgan. Narxini qancha dedik? Narxi 6 million so'm xona bilan. Xona bilan. Xonsiz? Xonsiz 5 million 400 ming so'm. 5 million 400 ming so'm. 600 ming so'm xonga aylanyapti shunda. Xonangizni qarab turing. Xohlang gullisidan ekan oyoqlar simali gullar bilan, xohlang narigindek oddiy skromniy fasondan ekan. Albatta aka. Bunimiz aka yangi Bugatti firmasidan. Va yana bitta anaqamiz bor. Joy torligi uchun, sig'magani uchun qo'yib qo'ymadik. 3,5 ga 2,5 metr mana shu holatda. 3,5 ga 2,5 metr. Hozir buni keng qilsa ham bo'ladi-da yana. Keng qilsa bo'ladi. Ha, 4 taligi ham bor. Endi 5 taligi ham bor. Buni xohlagan razmeringizga qilaveramiz. Bu 5 talik zakaz. O'rtasiga bitta mana shu holatni yana qo'shib qo'ysa uzayveradi-da. Albatta, albatta. 4,5 metr bo'ladi. Bu holati 2,5 ga 3,5 holatda. Mo'yishi material 100% sasnadan. Hamma joy oyoqlari ham juda ham chiroyli qilib ishlangan. Ko'ring aka, materiallarini ko'ring. Materiallari ham juda pishiq. Turkiyani matolari aka. Dizaynlariga e'tibor bering, yo'llariga turk turbalardan qo'yib juda ham chiroyli qilingan. Tikilishlariga ham e'tibor bering, juda ham chiroyli. Odam o'tirganda ham juda ham bemalol o'rnatib o'tiradi. Mazza qilib bemalol ishlatadi, xudo xolasa. Pufigi 2 ta. Ikkarda turib turibdi. Tushunarli. Narxi aytdik. Narxi xonsiz holati 6 million 200 ming so'm. Mana shu holati 6 million 200 ming so'm. Uzunini, buniki 5 million 200 ming so'm. Ha, demak eng uzunini aytilyapti. Mana shu holati 5 million 200 ming so'm. Mana shu holat 5 million 200 ming so'm. Bu yana bitta borda ichkarida. Bu zakazda bu. Tushunarli. Shuncha odam xonsiz adashmovchilik bo'lyapti. Bunimiz tirish fasonimiz. Bu ham uzun holat 4,5 ga 2,5 xonsiz 4 million so'm turadi bunimiz narxi ham. Xonsiz a? Ha, bo'ldi. Bu Chester 2. Azbek aka. Bu ham standart o'sha 330 ga 230. Narxi juda ham arzon, juda ham qimmat. 4 million so'm mash holat. Oddiylikni yoqtiradiganlar uchun. Oddiylikni yoqtiradiganlar uchun 4 million so'm. Mana shu fasonni xohlagan rangidan ham qilib beriladi. Xohlagan rangidan. Bu endi nima desam bo'ladi? Mehmonxonalarga emas, kuxunniylarga ham, kengroq kuxunniylarga ham juda ham chiroyli bagati turaveradi. Keyin Farhodjon, hozir ko'pchilikda bo'ladigan muammo, ko'pchilik endi hammada emas. Hozir mana shu mebel yoqib qoldiki, sirasi zakaz qilib bugun ertaga yetib kelsa-da, shunda tezroq bo'lsa. Deylik, hozirgi kunda zakaz qilinsa, eng tezi-yu, eng kech qancha deb tayyor mebelimiz bo'lsa, siraz o'sha kuni chiqaramiz. Buni gruppamizda ham ko'p kuzatib borsa bo'laveradi. 1,5 ming kishilik gruppamiz bor, masalan. Voha, ha, O'zbekistonni, hamma respublikani, hamma joydan bor. Bizni kuzatib boradigan obunachilarimiz bizdan aksariyati bir 80% mebel sotib olgan obunachilarimiz gruppada.
hammasi qanday yetib borgan, qanaqa yetib borgan, egalari qanaqa rozi, norozi hammasini ko'rib chiqiladi. Gruppada mebellarni ham rasmlari, hamma narsasi bor xudo xolasa. Tushunarli. Ichkarida ham bor ekan, ichkariga kirishdan oldin tashqaridagi narsalarni tugatib o'tkizsak bir yo'l. Endi stul-stullarga o'tamiz. Yo, buni ham aytib ketaylikmi? Bo'ldi, bu ham Chesterdi, mokri asfalt. 3.30 ga 2.30 100% xasna. Moyishi material, Turkiya matolar, matosi ham o'ta bogati ko'rib. Uy ichida hali hozir Atajento uylarga yomon tushadi-da bu rang aka. Tushunarli. Xo'p. Stul-stullarga o'tdik. Keyin bu yoqda radarlarni ko'rsatamiz. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bo'ldi. Bunimiz nechtalik? 12 talik joziba medalyon. Joziba medalyon degani. Arqalari elita parda. Matolari Turkiya mato. Ko'ring, Chester fason qilishlangan. Yong'oqdan 100% garantiya beramiz yong'oqligiga. Stol-stullarga 2 yil, 3 yil garantiya beramiz. Kakpologiya hamma narsasiga. Ha, asosiysi yong'oqdan masalan, materialiga, sifatiga garantiya berishyapti. Albatta. Endi bu narsani hamma ishlatishiga qarab. Kimdir 10 yil hech narsa qilmay ishlatadi, kimdir kerak bo'lsa 5 yilda bir narsa qilib qo'yishi mumkin. Bu odamning ehtiyoji, ishlatishiga qarab, to'g'rimi? Albatta, albatta. Endi lekin asosiysi oddiy ishlatsa bu umr, juda odamni qaritadi azbek aka, chunki yong'oq bu juda ham qattiq material. Mehmonxonalar uchun bo'ladi, to'g'rimi? Har kuni ham mehmon kelmaydi. Xoni ham 320 ga 120, xolasa 275 ga 120 lik ham qilib beraveramiz joyiga qarab. 12 talik, 36 talik ketaveradi, razmerlari bor. Tushunarli. Xohlasangiz stul sizga kerak emas-ku, mana shu xonini pastlatirib ishlatmoqchi bo'lsangiz, mana bu sizni yotqizsangiz, xon taxta bo'lib ishlatsam bo'ladi, a? Xon taxta qilib ishlatsam bo'ladi. Ikkitasi birda. Zo'r. Albatta. Narxini aytdingmi? Narxi 7 million so'm akajon. Mana shu turishi 12 talik. Vodiy bo'ylab dostavka bezplatni, vohalarga kelishilgan holatda. O'tgan yilgi bular qimmat edi. 2024 ga tushgan narx, ha, bular tushdi. Endi bu siyosat bunda sada olmaymiz. Nima desam bo'ladi? Savdo past. Ya xudoga shukr bizniki zo'r. Chunki kiletlarimiz juda ham ko'p, do'konlarga xalqqa sotamiz. Yog'ochlarimizni, materiallarimiz narx tushgan uchun biz narx tushirdik. Ko'p o'zi aslida ko'p joy tushirgan yo'q. Chunki bizga tez ayroq qolsa-yu tezroq aylansa. Ha, eng asosiysi nimaga deganga shogird kuchi bor bu yerda. Shogirdlar Farojonda ko'p. Shtugiga ish qilamiz aka, shtugiga. Shogird tomonlama ish bo'lgan. Ko'ring aka. Kundan o'rganaman deb arzonga ishlashadi. Medalyonda aka mana ko'ring. Juda ham chiroyli seriya svetlari, uy ichida juda chiroyli turadi bu ranglar. 100% yong'oq, bular ham hozir mana bu tomonda ko'rib turganimiz simala. Simala, simala, albatta. Mana bu yerda simalami yo'q. Yong'oqning o'zidan. Gloyib qilingan. Shunday. Shu holatda. Xo'p, osti qismida adashmasam MDF joyi bor. MDF, MDF birlik MDF qo'yiladi. U garantiya bexijolat mana aka. Mana. Birlik MDFdan. Mebelni MDF aka. Buni hamma biladi. Xonlarni ham ko'ring, MDF xoni ham. Bu ham chiroyli qilib ishlangan aka. Tushunarli. Narxini aytib tutamiz. Narxi bir xil ikkalasi, 7 million. Xolasa oqqa, xolasa siyriysi. Hozir endi bitta ikki xil turibdi, lekin bundan tashqari ham stol-stullar ko'p. Telegram narigi do'konimizda endi keng joydagi syomka qurgan qolganmiz. Hozir yo'lda uyingizga birdan bu taraf ham, bu taraf ham o'zimizga, xudo xolasa. Bo'ldi. Endi Ratanga o'tamiz-u, Ratandan nari yoqdimda penallarni. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ko'rsatib o'tib ketaveramiz, a? Ratanlarimiz shu 4 tadan boshlanib, bitta 8 talikgacha bor ekan. 8 talikgacha bor ekan. 8 ta. Endi bularda oynasini qo'yganimiz yo'q, sababi issiq aka. Oynalar qishayishi mumkin. Juda ham issiq. Oynalar ham kalyonli, juda ham baqvat. 8 lik oynalardan qo'yilgan ekan. Bo'ldi. Xo'p, 6 talik, 4 talik, 8 talik narxlarni bir aytsangiz. Bo'ldi, bo'ldi. Nariyoqda mana uglovoylar ham bor aka, o'shanga bir dona bu antiki var, ularni ham aytib o'tamiz. Bo'ldi. Yangi, yangiligi. Yangiligi. Azbek aka, bunimiz 6 taligimizning narxi 3 million 100 ming so'm. Vodiy bo'ylab dostavka bezplatni. Xo'p, 8 taligimiz. 8 taligi 4 million so'm. 4 million so'm. 4 million so'm. 4 talik. 4 taligi 3 million 200 ming so'm. 4 talik, a? Ha. Mana hammamiz bor 6 taligi Azbek aka 3.5 million so'm. Ko'ring. Vashi o'ta ham chiroyli chiqqan bu narsamiz. Tushunarli. Endi hamma joyda har narx har xil. Hamma o'zini ishlatgan xomashyosiga qarab narx qo'yib sotaveradi. Ratanlarimizga 10 yilga garantiya beramiz. 10 yilga. Chunki bu temirdan. Manomiz Turkiyaniki. Tushunarli. Seromiz. Keyin mana shu ratan stul-stullarga mana shu joyiga kimki sig'sa ko'taradi, a? Albatta, 200 kg, 250 kg gacha ko'taradi bu. Bemalol ko'taradi. Sababi
Temirdan da temirni ham biz hali yupqasini ishlatmaymiz. Temir qilinib yana to'qib chiqilgan, to'qilgan narsa sizlar bilasizlar, ham mustahkam bo'ladi. Qo'l mehnati qilingan. Mana bu yoqda endi bolajonlar uchun bet kiyimlarimiz, to'r xil bet kiyimlarimiz, mana mabimiz. Bu qarasangiz hamma narsadan o'sha bolalar narsasi chiroyli. Ya, albatta-da, chunki ham chiroyli. Ali bolali uy bozor dedi-yu, bola bilan-da, aka, hammamiz ham xudo xolisa. Hammamizga shirin farzandlar bersin, yaxshi tarbiyalab, qoriyalar bo'lsin, iloh hammamiz farzandlarimiz. Bola uchun harakat qilasiz, Hajbek aka. Shuda. O'ta chiroyli mana poshxonamiz, shunga ishlatadigan narsasi, ha? Albatta, poshxonalari ham bor. Materiallar hamma yo'g'i bor. Hammasini qo'yib beramiz, poshxonasi ham shetda edi. Mana bu ham yana bitta yastiqchasi. Poshxonalari ham shuning ichida. Ko'ring, bu vashi chiroyli dizaynda qilingan, Azbek aka. Bu bilan bu komplektmi? Komplekt, komplekt. Xo'p. Bu tagida qolmalari ham bor aka. Xohlasa manej, xohlasa manejni ustidan olib qo'ysa, ikkita qilib ishlatsa ham bo'laveradi. Ichida spalniy bo'lib qoladi. Masalan, maktab yoshi 3-4 sinfgacha yotadigan ustida bitta belanchagi bilan bo'ladi. Tushunarli. Endi bu narsani endi vaqtincha ishlatiladi, lekin mana buni ko'rib turganlaringda bemalol uylanguncha yoki turmushga chiqib ketguncha ishlatadigan ekan, to'g'rimi? Katta qilib qilingan. Albatta aka. Kattalar suv osh ham sig'adi. Hozir bunga bemalol. Narx qancha turishi kerak? Narx 3 million 400 ming so'm qilib beraman. 3 million 400 ming so'm kelasi. Xohlasa yakka-yakka ham sotilaveradi. Xohlasa yakka-yakka ham sotilaveradi. Mablag'imiz haytek yo'nalishidagi uylarni haytek qilib jihozlaganlarga, mana haytek yo'nalishidagi shkaflarimiz, haytek yo'nalishidagi manejlarimiz aka. Manejlar. Manejlari ham juda ham chiroyli, juda ham bogatiy qilingan, ko'rdingmi? Mana desa qarang, shu detskilarda ham haytega chiqib ketibdi, uyga moslab chiroyli qilib olinaveradi. Hali aytadingiz, zamon senga boqmasa, sen zamonga boq deydi-yu, endi rivojlanish kerak-ku. Bu ham zo'r ekan. Zo'r. Narxi bir xilmi? Yo'q, narxi bular arzon aka. Chunki oddiylashtirilgan u. Mehnati kamaygan, hamma narsasi bu materiali yomon yo yaxshilikda emas. Faqat oddiylashtirilgan, mehnat kamaygan, shuni hisobiga narx. Masalan, 1 soat vaqt ketsa, unga yarim soat degandek, qisqasi mehnat tomonidan ozgina vaqt tejalganligi uchun narxi ham arzonlashtirilgan ekan, lekin materiallar bir xil. 2 million 800 ming so'm bundan. Bu narxi-ya? Ha. Lekin 100% tovuq kromka 1 sm ham dazmalda bosilmagan ekan, zavodskiy kromka. Bu tomonda hozir pulni qisqasi farqi yo'q deganda, kimgadir bu yoqadi, kimgadir yoqadi. Shaxsan menga masalan bunaqa oddiylari yoqadi. Albatta, xolasangiz buni oq, malochni, hamma narsasi bor aka. Mokri, oq, malochni uchalasi ham bor, narxlari bir xil. Narxi bir xil aka. Bo'ldi. Xolasangiz mana bu yerda trokalarimiz bor. Bu trimomiz, toshoynamiz. Bu ham yoshlarga qilingan, bitta komodi bilan. Juda ham qiziq narsa shu ham. Tushunarli. Qanchadan ularimiz? Ha, bu haytek trokamiz bor, 7.5 million so'm. Mebelni yomoni deganlarga. Ular uyning ichida gruppada rasmlari bor, oborib o'rnatiryapti, shunaqa chiroyli chiqyapti, shunaqa yarashib turyapti. Mebel, mebelmisan, mebel bo'lib turadi. Aka, jem shukrangda. Hamma yo'g'i gazli shandellar, o'zi tortib oladigan hammasi. Garantiyali narsa. Oynalari bor, albatta aka. O'ta chiroyli qilib. Asosiysi qanday bo'lyapti, keyin buni sotib olsam, men vohadanman. Dastavka chiqarib beriladimi? Albatta aka. Masalan, bitta uyni jihozini olsa, bitta uyniki ham qanaqaki komplekt olsa, ko'proq 20-30 milliondan oshiqroq narsa bo'lsa, o'zimiz olib borib o'rnatib, ustunlikka qilib beramiz. Chunki bir komplekt mebeldan $50 foyda qolsa, biz o'zimiz borib yig'ib berib kelganimizcha, u vohadan o'zi vodiyga kelgan odam ham biladi, o'zi $50 bilan nima qilsa bo'lishini. Ha, albatta aka. Dasta yo'l kirasidan yog'i o'tmaydi. Mana Bahbetda Istanbul ugologimiz, bu ham 100% mo'shi, 100% sasnadan. Bunimizni narxi vashi arzon. Chunki aslida bu 8 million so'm, 7.5 million so'mlik ugolog. Boshqa do'konlarda, boshqa masalan kanallarda kuzatib borsa, 7.5 million, 8 million sotadi. Bizda 6.5 million so'm. Tushunarli. Sababi nima bo'ldi? Sababi endi biz birinchi qo'li aka. Narx tushirish. Albatta. Hisob ko'tarsa xalq mazax qilsin, bitta layk bosib obuna bo'lib qo'ysin. Bo'ldi, ha. Rahmat Farhodjon deganda chiqib ketaveradi. Mana mebellar qara. Mebelmisan, mebel aka. Haytekni yomonlari aka bugun. Toshkentda arzonchi akamiz bor, u boshqa soha, bizniki mebelda arzonchi akada aka. Bo'ldi. Qisqa qilib aytganda o'zi xalq biladi, narxni iloji boricha tushirib andaq qilaversangiz, bir oyda 10 ta emas, 100 ta sotsangiz masalan. Kirish ketaveradi aka. Asosiy Yevropa biznesiga anaqada bu. Shu. Xo'p, komplektida bitta, ikkita mana shu spalniysi, ikkita tumbasi, sivil binniklari bilan
bu trimosa bitta pufiga. Narxi 9,5 million so'm. Mana shu turishi. Mana shu holati 9 million. Plus yana bu matrasni ham tashlab beriladi. Matrasi bor, kakalona. Va ost qismida matras sandig'i bor. Sandig'i bo'ladi. Pol sandig'i bo'ladi. Ochiladi. Mana ko'ring. Deylik, mana bunaqa matrasi bo'ladi. Ha? Albatta. Xo'p, haytegimiz. Haytek. Bu ham haytek, bu ham o'zi 99% bu xonamizda haytek bilan jihozlangan. Bu laminatli haytegimiz. Ko'ring. Juda ham chiroyli, o'zi tortib oladigan vakuumni, oshqmoshlar hamma narsasi ichida shushulkalari bilan shimilgani alohida-alohida. Beshilkalarimiz muskojenskiy alohida-alohida juda ham chiroyli qilingan, tepasida polkalarini qo'yib, hammasi bir-biridan chiroyli aka. Ko'ring, shkafni ichlari ham vaqti antiki bor aka. Mebelga garantiya beramiz 2 yilga. Hamma narsasiga garantiya. Spanesni ko'ring, bosh tomonda svetilniklari. Toshoynalarini ham ko'ring, toshoynalari ham juda ham chiroyli, juda ham baland. Favoqa kromka. Bu yerda ko'chdi degan muammo bo'lmaydi. Taqsangiz yonadi, hammasini svetlari bor. Ha, yonida svetilniklari bor. Svetini ulaymiz, mana ko'rsatib boramiz endi. Mana aka. Nariga tomoni ham xuddi shunaqa. Ha, chikillatirsa. Endi ha, mana chikillatsangiz o'char aka mana tepasidan. Endi trimomizga ham xuddi shunaqa led svetlari bor. Ular uy ichida juda ham o'ta ham go'zal turadi. O. Zo'r. Qulaylik, yangilik. Albatta aka. Narxi ham arzon. 7,5 million so'm. Shu turishi. Vodiy bo'ylab dastavka bepul. Mana shu turishi. Albatta. 7 million 500 ming so'm. Dastavka vodiy bo'ylab bepul. Toshkent vohalarga kelishilgan holatda. Albatta. Endi joy katta bo'lib ketmaydi. Chiroyli qilib kelishtirishadi. Mana Azbek aka, mebelni rangini o'ta qiziqlari. Dollar svet deganlarga juda ham chiroyli, yangi. Odatiy svet ekan. Ha? O'ta ham, ha. Noodatiy ranglarni yoqtiradiganlar uchun. Ichlarini ko'rganda, ruchkalarini ko'rdingiz. Ruchkalarini, ichlarini ko'ring. Hamma narsa. Masalan, zo'r ichlari ham, ruchkalari ham noodatiy bo'libdi. Aslida ruchkani biz bu yerda tasavvur qilamiz, bunday qilingan, lekin ruchka betga qo'yilgan ekan, bu ham noodatiy, lekin zo'r bo'libdi. Asosiysi betda bo'lamiz, betda bo'lamiz, sizga tortishingiz uchun bu ham qulay. Sabab ortiqcha bunda nagruzka kuchi yo'q. Albatta aka. Hammasi o'zi gazli sharnirlar, oshmoshlari ham ichlari ham juda ham chuqur, juda ham keng, ko'chmaydigan kromkalar asosiysi. Matrasimiz 2 yil garantiya beramiz. 100% garantiya beramiz. Tumbalarini tepalari ham juda ham chiroyli, juda ham antikvar qilib ishlangan. Narxi ham juda arzon aka. Shuncha hasham, shuncha bezam 8,5 million so'm. Shu turishi. Mana shu turishi 8,5 million. Vodiy bo'ylab dastavka bepul. Mana ost qismida tillar akvariumlar qo'ysangiz, tepa qismidan ko'rinib turadi. Chang bo'lib qopti, e'tibor bermaymiz, lekin chang dartila bitta tozalab qo'yildi. Kecha bizda shamol kelganda Azbek aka. Shamoldan keyin holat shuday. Albatta aka. Mana bu yerda yana bitta haytegimiz aka. 8,5 millionga mokriga aka, korichnevoy mebelda aralashtirib qilingan, o'zgacha bir dizaynda, ha. Ichlari ham ko'ring, ichlarini ham juda ham chiroyli, relislari ham turiski, hali chiqib ketdi. Boshqa bo'lib ketdi, bukilib ketdi degan narsa bo'lmaydi. Kromkalari ham ko'chib ketdi degan narsa bo'lmaydi aka. Matras ham kakras xohlagan oqini yo boshqasini tashlab qo'yishmabdi. O'ziga podsvet qilinib, chiroyli qilsam qo'yib qo'yibdi. Bu yerda mana salafanlari bilan turibdi. Chiroyli qilib uyingizga borgandan salafan bitta ichasiz, chang ham boshqa ham yo'q, toza bo'lib qoladi. Buni ham bosh taraflari kakpalojda svetilni aka. Svetilnilar qo'yilgan hammasi. Ha, ulanmadi. Ha, ulangan yo'q edi. Bo'ldi, tushunishdi o'zim. Bunisi ham zo'r va noodatiy fasonda qilingan. Albatta aka. Zo'r. Bunimiz narxi qancha? Bunimiz narximiz 7,5 million aka. 7 million 500 ming. 7 million 500 mingga vodiy bo'ylab dastavka bepul vohalarga ketilgan holatda. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha bu videomizni borini ko'rsatdik. Ha, telefon nomeri ekranda bog'lanasizlar. Bundan-da chiroylilari ham bor, bundan-da arzonlari, bundan-da qimmatlari ham bor. Cho'ntagiga qarab, har bitta klientni xohishiga qarab mebel qilib beriladi. Hamma narsani topsa bo'ladi. Xohlaydigan detski mebeldan boshlab. Xolasa penallarimiz bor mana, penallar. Penallar. Penallar ham juda ham baman. 6 million so'mdan. O'ta ham arzon, o'ta ham chiroyli penallar. Keyin uyingizga polnisni nimadir olmoqchisiz, hammasini shu vodiyda hamma bilishadi, vodiyda arzon. Hammasini qo'ldan kelgancha imkon qadar bitta mashinaga urib berish imkoniyatlari ham bor. Deylik Farhodjonda masalan 10 ta siz tanlagan 10 ta narsa bo'lsa, ya'ni 2 ta 3 ta narsasi yetmasa, vodiyda arzon o'zlari imkon qadar tanish bilish qilib, topib bitta mashinaga urib chiqarish berish. Endi bizda masalan Vohadan hozir masalan juda ham yaxshi biladi. Gulistondan aqida qovun tarvuz juda sezon. Vodiyga qovun tarvuz hayvon keladi. Ularda isuzuylarda pustoy qaytmasligi uchun bizda yuklarni olib ketadi. Shunaqa. Xorazmdan guruch keladi, lo'yamosh guruch. Hamma nima desa, vodiy bilan vohani bir-biriga bog'liqlik tomoni bor-da.
shopirlarda ham rizqi bor, u yoqdan kelgan bo'sh qaytmaydi, bu yoqdan ketgan ham. Albatta, xudo xolasa. Yo'l kirasidan qo'rqmanglar, o'ta arzon qilib kelishtirgiz beraman xudo xolasa. 300 ming, 400 ming, 500 ming holatiga qarab, holatiga, mebelni holatiga qarab ketaveradi. Xo'p. Farojon, kattakon rahmat, xudo xolasa. Mana buvimizni ham ko'ring endi. Ko'rsatamiz. Ha, yana bormi? Yana bor aka. Bo'ldi. Changligiga e'tibor bermaymiz. Changligiga ham mutlaqo e'tibor bermaymiz. Spalningni bosh taraflari ham juda ikki xil qilib rang-barang qilingan. Shkaflari ham juda ham chiroyli dizaynda. 3 kupe qilib qilingan Azbek aka, rumbik fasonli. Fasoni ham 100% krashinli MDF'dan. Bu ya? Krashinli MDF aka, umuman biz goli MDF'ga sepilgan. Kraskalaklari Turkiya. Ichlarining chuqurligi ham juda chuqur, mazza qilib ishlatadigan. Spalningni bosh taraflari svetlari. Tosh oynasini ham ko'ring, o'ta ham qiziq, juda ham chiroyli qilingan. Zo'r qilib qilingan ekan. Hozir yetta oynang bor-da. Oyna bor-da, oynada aka. Bor ekan. Yo'q qo'shib ko'rinadi ekan-da, prosta mana ko'ringan. Zo'r. Menimcha bu galgi videolarimizga bu qismimizga yetadi. Xudo xolasa, keyingi qismlarda yana bundan ko'rmaganlaringizni o'zingiz ko'rsalar ham bemalol bo'ladi.